kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 14 test quyidagi ma'lumotlarning qaysilarida xlor oddiy modda tarzida ifodalangan demak eslab olishingiz kerak oddiy modda nima degani edi oddiy modda molekula tarkibida faqat bir xil element atomlari uchraydigan moddalar masalan bu bo'lishi mumkin vodorod xlor azot kislorod va hokazo molekula tarkibida faqat bir xil element atomlari uchraydi masalan vodorod molekulasi tarkibi faqat vodorod elementlaridan iborat xlor molekulasi tarkibi faqat xlor elementlaridan iborat demak mana shunaqa holatda bo'lishi kerak xlor faqat xlor elementlaridan iborat holdagi molekula hosil qilgan bo'lishi kerak oddiy modda xlor oddiy moddasi bo'lgan paytda demak birinchisiga qaraymiz xlorning uchta elektron pog'onasi mavjud demak elektron pog'ona bu moddaga emas elementga tegishli ya'ni xlor elementini uchta elektron pog'onasi mavjud xlor oddiy moddasini emas moddaga ko'pincha xossalar tegishli bo'ladi masalan xlor yashil tusli gaz bu moddani xossasi demak ikkini olamiz demak bo'g'uvchi gaz Aa, bu ham o'sha ikkini davomi uni xossasi fosgenning yetmish bir butun yetti foizini xlor tashkil etadi fosgen bu o'zi bitta alohida modda ya'ni fosgen bu a, co xlor ikki degan alohida bitta modda demak buni tarkibida xlor oddiy moddasi yo'q bu o'zi bitta molekula bu murakkab modda qachonki xlor ikkini o'zi bo'lsa mana shu xlor oddiy modda bo'ladi ya'ni buni o'zi alohida molekula bo'lishi kerak bu fosken tarkibida xlor atomlari bor ya'ni fosken molekulasi tarkibida xlor atomlari bor bu alohida molekula bizaga xlor o'zi alohida molekula bo'lishi kerak demak 3 ni olmaymiz 3-chi javob xato bo'ladi ya'ni 3 ni olmaymiz 4-inchisi. temir xloridda temir xlorda yonishida temir uch xlorid hosil bo'ladi bu yerda haqiqatda xlor moddasi haqida gap ketyapti chunki temirni xlor oddiy moddasi bilan yonish reaksiyasi bor mana temirni xlor bilan reaksiyasi bunda hosil bo'ladi temir uch xlorid bu reaksiyada xlor oddiy moddasi ishtirok etadi va buni olishimiz mumkin chunki xlorni temir bilan reaksiyaga kirishish xossasi haqida gapirilyapti bu yerda oddiy moddani beshinchisiga qaraymiz to'rtni olamiz demak hozircha 2 4 to'g'ri bo'lyapti xlorni geliyga nisbatan zichligi o'n besh teng ya'ni xlor bu oddiy modda ko'rinishdagi massasi bor 71. bu xlor oddiy moddasini massasi buni 4 ga bo'ladigan bo'lsak 17.75 chiqadi ya'ni bu xlor oddiy moddasiga tegishli bo'lgan bu, tushuncha buni olamiz 5 ni. 2 4 5 bo'lyapti hozircha endi oltiga qaraymiz tabiatda xlorning ikkita barqaror izotopi mavjud xlorni izotoplari ya'ni izotopla bu, a, moddana, demek, a, bu bu izotoplar bu oddiy moddaga tegishli emas moddani demak izotoplari bo'lmaydi bu elementni izotoplari ya'ni xlorni xlor elementini o'ttiz besh izotopi va xlorni o'ttiz yetti bo'lgan izotopi mavjud bo'ladi demak oltini olmaymiz ikki to'rt besh olamiz bu yerda javobga A, modda deb aytayotgan paytda ko'pincha xossalar olish kerak masalan reaksiyaga kirish qobiliyati shu moddani rangi hidi tami zichligi ya'ni moddani ko'zimizga ko'rinadigan modda bu tasavvur qilishimiz kerak unda xossa bo'ladi elementda esa davriy sistemada joylashgan joyi izotoplari tashqi elek elektronlari masalan shu shular haqida elektr manfiyligi davriy sistemada olinadigan ma'lumotlar haqida demak uni elementni tarifi bo'ladi moddani tarifi bo'lsa ko'pincha xossa keltiriladi demak ushbu testni javobi ikki to'rt besh bo'ldi